Regnum EE'ning yozishicha, AQSh olimlari 66 million yil muqaddam dinozavrlar qirilib ketishiga vulqonlar emas, balki aynan ulkan meteoritning kelib tushishi sabab bo'lgan degan yakuniy xulosaga kelishdi. Bu haqda Paizorg portali birinchi bo'lib xabar tarqatdi. Oxirgi paytlarda fanda dinozavrlarning qirilib ketishi borasida ikki qarash ustun edi. Birinchisi, yerga ulkan meteorit kelib urilishi. Diametri 10 kilometrlik bu meteorit yer atmosferasiga 25 kilometr soniya tezlikda kirib kelib, zamonaviy Meksikaning Yucatan yarim oroli hududlariga qulagan. Hozir Chicxulub nomi bilan mashhur bu krater qisman Meksika ko'rfazida joylashgan. Bahaybat meteorit kelib tushgandan so'ng yer yuzidagi hayvonot olamining 75% qirilib bitgan. Meteorit kelib urilishidan hosil bo'lgan portlash kuchiga butun dunyodagi atom bombalari bir bo'lsa ham tenglasha olmaydi. Ikkinchisi, zamonaviy Hindistonning Dekan mintaqasi hududidagi seriyali vulqon otilishlari degan faraz. Ayrim olimlar shu paytgacha bu vulqonlar otilaverishidan sayyoramiz iqlimi keskin o'zgarib ketib, dinozavrlar qirilib ketgan degan taxminlarni ilgari surib kelishayotgandi. Endi ma'lum bo'lyaptiki, Dekan mintaqasidagi vulqonlar chindan ham sayyoramiz iqlimini o'zgartirib yuborgan. Biroq bu dinozavrlar qirilib bitgan 66 million yil oldingi davrdan ham ancha burun sodir bo'lgan. Garchi keyinchalik kech bor davrida ham vulqonlar faollashib tursa-da, aksariyat jonivorlar yashab, moslashib, shimoliy kengliklarga ko'chib o'tgan, iqlim barqarorlashgach esa tarixiy vatanlarga qaytishgan.